Doğru, hazırlığa kadar kamuslar çap edildi ama bu kamuslar bir tillik ya iki tillik kamuslar idi. Bu indi üç tillik kamus buladı ama ayrı ayrı, cüda cüda ciltlerde. En katta bir farkı, tefavutu şundan ibaret ki her bir sözünün transkripşeni Latin harfte belirli barıladı. Bu transkripşen telaffuzge göre yazıladı. Çünkü siz bilesiniz, Arab alifbosidagi Uzbek alifbosida yoziladigan so'zlar aynan talaffuz bo'lmaydi. Xususan Farsça va Arabcha so'zlarga transkripsion juda zaruriy. 30 ming lug'atdan iborat bo'lgan bu so'zlik ishi boshlangan qanday manbalardan sizlar foydalandilaringiz? O'zbekistonda chiqqan deyilishi shu 5 til 5 jildlik O'zbek tilining yozuvli lug'ati, undan oldin chiqqan 2 jildli O'zbek tilining yozuvli lug'ati va undan tashqari boshqa deylik sohalarga oid hozirga kadar chop etilgan lug'atlar shularni deylik chop bo'lgan variantlari, ya'ni soft emas, deylik o'sha chop bo'lgan kitob shaklida bo'lgan variantlaridan foydalanib biz shu ishlarimizda ulardan istifoda qilyapmiz. Ammo bu degani aynan biz u lug'atni ko'chirayotganimiz yo'q. Buni endi qariyb 5 oydan beri bu so'zlik ishi boshlangan. Endi bunday bir so'zlikni tayyorlash qanchalik oson? 8 soatlik ishni biz 10 soat, 12 soat, hatto 15 soatgacha cho'zib bu ishni qilyapmiz. O'sha boshlang'ich shakli balkim aynan o'sha mustaqillikning 100 yilligi kuni deylik, Jumhur raisning qo'liga yetib borishi mumkin. Ammo aholiga biz shu va'dani beramizki, shu 100 yillik mustaqillikning 100 yillik davomida, ya'ni kelasi yil shu paytga qadar bu kitob 9 jildda butun kitobxonlarning qo'liga yetishi mumkin. Bu so'zlik o'zbek tili rivoji uchun qancha muhim deb o'ylaysiz? So'zlik vaqti vujudga keladi. Bu tilni me'yoriy bir shaklini o'zida aks ettiradi. Bizda Afg'onistonda bilasiz, turli viloyatlarimizda turli lahjalarda, turli shevalarda gapiradilar. Biz ana shu shevalarni deylik jelavchilar qismini va yelavchilar qismini ham deylik nazarda tutgan holda eng ko'p qo'llanadigan so'zlarga biz shu shevalarni talaffuzlarini e'tiborga olib qilyapmiz. O'zbek tili bundan keyin bir rasmiy me'yoriy shaklga egaligini isbot etuvchi bir sanat, bir dokument hisoblanadi bu qomus.